Dadam, shu kecha bir jo'ralar bilan uyga qolib kitobxonlik qilmoqchi edik-da, ertalabgacha. O! Mana. Ko'rdingmi? Men o'zim, xuddi o'zim. Faxrimizda bu faxrimiz, dadajonisi. Kitob, kitob, только bilim, tamom. Aroq olib kel, qizlar kutib qoldi, nima qiling-chi? Otangga salom deng. He, o'lay raso bo'lib ko'rim bo'ldingsan. Sanday paytimga men faqat kitob, shu faqat bilim bo'lgan tamom ishim bunaqa qanday Jo'nda, sizni sog'inib ketdim. Hey, o'lingsiz. Tez yoshdan katta. Umrim.